Tushunmadim. Aka, sizga masala bor. Ichida hammasi tayyor. Xo'p, rahmat. Kelib turing aka. Xo'p. Aka, klient ham qolmadi. Oxirgi klient jo'natdik. Menga ruxsat bersangiz, men ertaroq borib ishim bor edi. Tushunmadim. Nimani tushunmading? Kam aka bu yerda. Bitta lyustrani arzon sotib qo'yibsan. Shunga ushlab qoldim. Aka, doimiy narxda sotdim men buni. Yangi tovar kelgan, yangi narx chiqqan. Shuni ham bilmaysan. Aka, yangi tovar hali chiqqani yo'q skladdan. Eski tovar sotdim men. Arsiyani chiqarib berganingiz yo'q ustingizga. Boshim og'ritma. Sening uchun men to'layman. Aka, yangi kelgan tovarlarimizda xabarimiz bo'lmadi. O'tganda ham chiqqan lyustralar meni bo'ynimga yozib qo'ygan ekansiz aka. Shu bilan 3-4 nafar minus. Nima bo'lyapti? Nima ishlashyapsan? Assalomu Nima alaykum. to'qimi? Alaykum assalom. Ha, shef. Ozgina pulimdan olib qolyapti-da shunga. Bo'ldi, ishing tugadi. Ketaver. O'zim tushuntiribman. Ota sen tushuntirib ber. Nima bo'ldi? Shef, hozir tovar sotuvdim men. Hali skladdan chiqmadi yangi tovar. Eski narxda sotdim men. Sotsam aytayapti, sen yangi narxda sotishing kerak edi, deyapti. Shunda men oyligimni ushlab qolyapti. O'tganda ham sanoqli surat chiqqanisdi, o'zi korobka shunaqa kelganisdi. Shuni ham meni bo'ynimga yozib qo'yganisdi. Shu narsa to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Bu ziyoniga sotsa men to'lamaymanmi? Men seni bu yerga nima uchun qo'ydim? Sen savdoni bilmasang, eski tovar bo'lsa, yangi tovar hali skladdan chiqmasdan oldin. Ikkinchi masala, sen hali uni narxini bularga bermagan bo'lsang, nimaga bulardan talab qilasan? Endi masalan sizlarga ham savol. Bu yerda sotuvchi aybdormi, ya'ni sotuvchi bo'lib ishlayotgan yoki ish boshqaruvchimi? Kommentariyga yozib ketinglar. Sizlarda qanaqa fikr? Sizlarda ham shunaqa holat bo'lganmi? So'zsiz yozilgan.